Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulullah. Savol. Puldan baraka qochishligi, uyda urush-janjallar bo'lishligi, shunga o'xshash holatlarning sabablari nimada? Gunohdami yoki bu sinovmi debdilar. Avvalambor men oldin ham aytganimdek, biz jazo bilan imtihon o'rtasini ajratib olishimiz kerak. Inson gunohkor, osiy bo'lgan holatida unga kelayotgan musibatlar, bu aniq unga kelayotgan jazo deyiladi. Meni Alloh imtihon qilyapti, meni bir darajatimni ko'taryapti deb o'tirmasin. To'g'ri, baribir insonga kelgan narsa unga kafforat bo'lib darajati ko'tariladi. Lekin bu jazo tariqasida bo'layotgan bo'ladi. Shunchaki uni ikrom qilishgina emas, bir jazo ko'rinishidagi imtihon bo'ladi. Imtihon ham ikki xilda. Yaxshilik ko'rinishidagi, yomon ko'rinishidagi imtihon bor. Mana buni jazo ko'rinishida, uqubat ko'rinishidagi imtihoni deyiladi. Va endi inson gohida o'zicha endi Alloh qodir qilgancha taqvosini qilgan. Shundan keyin ham unga balo qazolar to'xtamayapti. Aniq holatda bu insonga albatta darajatini ko'tarish uchun xolos deyiladi. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masalan nima gunohi bor edi? Kechirib qo'ygan Alloh taolo aslida. Nega u kishida ko'p balo kelar edi? Darajatni ko'tarish uchun xolos. Yubtalan maru ala qadri dinih deganlar. Banda dinni miqdoricha imtihon qilinadi. In kana fi dinihi salaba zida fil bala. Din qattiqroq bo'lsa yanada balo qazonga kuchaytirilaveradi deganlar. Qattiqlashgan sari. Bu kimga? Qattiqlashayotganga. Orqaga ketgan sari agar sizga kuchayotgan bo'lsa balo qazo, bu endi sizga nima jazo deyiladi. Va gunohlaringizga kafforat ham deyiladi. Endi puldan baraka qochishligi yoki uyda urush janjal chiqishligining sababi nima desa, albatta buni kelganligining sababi bu gunoh. Alloh taolo mana Uhud g'azovati haqida aytdi-ku. Avvalamma asobatkum musibatun qad asabtum mitlayha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Sizlarga musibat yetgan paytida yoki eslanglar dedi. Oldin sizlar buni ikki barobar qilib o'zlaringa yetkazgan deydilar kofirlarga. Keyin aytdilarki, bu qayerdan keldi deydilar. Ayting, bu o'z nafslaringdan keldi degan. Ma asabaka min sayyatin fa min nafsik. Sizga qanday yomonlik yetsa, nafsingiz sababdan keldi degan. Demak, inson nafs sababdan keladi. Alloh adil zot, hech kimga zulm qilib unga bir yomonlikni jo'natmaydi. Puldan baraka qochish bo'lsin, urush janjal to'palang bo'lsin, hammasi. Bu gunoh ma'siyatlar sabab bo'ladi. Inson agar aqlini ishlatsa va ozroq Qur'on sunnatni bir varoqlasa, nega qaysi gunohi uchun kelayotganligini ham tavoladi, Allohga ko'rsatib qo'yadi. Balil insanu ala nafsihi basira va la yalqa ma'zira degan. Inson o'z nafsiga qarasa ko'ra biladi o'zini degan. Agarchi uzrlarini tashlasa ham oldiga. Ya'ni bahona qiladi g'ohdizlar. Yo, men aslida qilmoqchi emas edim, bunday emas edim, menga gaplar qiladi. Unaqa qilmang. Uzr bahonani yig'ishtiring. Aytayotganki, ana uzrini tashlasa ham oldiga qo'ysa ham yo'q, baribir o'zingni kimligingni o'zing yaxshi bilasan degan. Inson o'zini o'zi yaxshi biladi. Ming boshqalar uni yaxshi odamsan degani bilan bir o'zi o'ylab, o'zi kimligini tafakkur qilib ko'rsangiz, hamma o'zini yaxshi biladi. Xilvatda qolib, o'zini o'zi tafakkur qilish kerak odam. Men kimman o'zi? Xo'p, sizda odamlar yaxshi bir avliyo deb yurgan bo'lsa, ham siz o'zi kimsiz? Inson o'ziga o'zi savol berish kerak. Allohning oldida men biror bir martabam bormi-yo'mi o'zi? Mana bu puldan baraka qochishligi ham shu aslida. Yoki urush janjallar sababi ham. Salaf solihlardan birlari aytganlar, men bir gunoh qilib qo'yamanda, keyin shuning asoratini minib yurgan ulovimning qaysarligida va xotinimning fe'lida ko'raman degan. Bu nima degani? Mana shu gunohni ta'siridan hali kerak bo'lsa ulovi ham qaysarligi tutib qoladi. Ko'cha-ko'yda mashinangiz buzib qoladi. Hamma yoqqa keyin inson jahl qilib asabni buzib urgan, tepgan haqiqiy narsani unutib qo'yadi. Nimadan kelganligini. Yoki mana shu xotin urush janjal tugamayapti deydi. Hamma aybni faqat xotindan chiqaraveradi. O'ylaydiki, shu xotinning javobini bersam-da, boshqasiga uylansam, hammasi go'yoki yaxshi bo'lib ketadi, o'ylaydi. U tuzalmaydi.
Yana bittasiga uylanadi ham yana shu ahvol. Aslida o'zini to'g'rilashlik kerak. Alloh taolo oyatda nima degan? Ya ayyuhallazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaytum. Ey iymon keltirganlar, o'zlaringni to'g'rilanglar degan. Shunda zalolatga ketganlar sizlarga hech zarar bera olmaydi, siz agar hidoyatda bo'lsanglar degan. Bera olmaydi. Ha, bersa ham shunchaki aziyat bu bilan sizning darajangiz ko'tariladigan keyin ana u imtihon bo'ladi. Lekin bunaqa holatda keladigan jazo balo qazolar jazo uqubat deyiladi. Albatta ma'siyat ne'matni ketkizadi. Alloh taolo oyatda aytganidek "Mashkuruli va la takfurun." Menga shukr qilinglar, nonko'r bo'lmanglar degan. "La in shakartum la azidannakum." Agar shukr qilsanglar, yana ziyoda qilaman degan. Agar nonko'rlik qilsanglar, azobim qattiq degan. Shukr deganda alhamdulillah Allohga shukr qilishingiz emas. Afadatkum an-ni'ma minni thalathatan yadi va lisani va damirul muhajjaba. Ne'mat uch yo'l bilan shukr ado qilinadi. Qo'l bilan, til bilan va ichingizda berkinayotgan qalb bilan. Qo'lingiz bilan Allohning shukrini ado qilishligingiz qanday ne'mat bo'lsa, o'sha ne'matga yarasha ibodat qilishligingiz. Tiliz bilan ana shu turganingizdan yurganingizdan alhamdulillah Allohga shukr deb yurishligingiz. Qalbingiz bilan ichingizda shu ne'matni faqat Alloh beryapti. Men asli loyiq emas edim. Shukronasini ham qila olmayman men. Alloh o'zing afv qilgan shukronasini ham qila olmaganimga deb e'tirof etishligingiz. Ne'matni eng katta shukr ana shu e'tirof. Tan olishligingiz. Men asli loyiq emasman. Alloh beryapti menga fazli bilan. Odamlar men qildim deb turib oladi-da. Innama utituhu ala ilm deydi. Men o'zi bilimdonman-da, shuning uchun menga bu kelyapti deydi. Men o'zi yaxshi udda bo'lmanman-da, shuning uchun kelyapti deydi. Ana bu eng katta nonko'rlik. Ne'matni Allohga nisbatan bermasdan o'zini iqtidori, o'zini qudratiga, o'zini aqlchasiga ana shu nisbat berishligi. Ana shu uch narsa bilan shukrni ado qilinadi. Agar qilmasanglar deyapti, mana azobim qattiq bo'ladi deyapti. Albatta ma'siyatlar ana shunaqangi ne'matlarga ketkizadi. Shuning uchun Alloh taolo oyatda Nuh alayhissalomga qavmiga aytgan so'zini hikoya qilgan. Qultu astagfiru robbakum innahu kana ghaffara. Robbaringizga istig'for aytinglar, u mag'firatli zot. Yursil samaa alaykum midrara, osmonni sizlarga mulkul yomg'ir bilan jo'natadi degan. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sizlarga mol dunyo va bola chaqalar bilan madad beradi. Sizlarga bog'roqlar, jannatlar, anhorlar beradi. Hammasi nima uchun kelyapti mana qarang. Istig'for aytinglar degandek, ya'ni gunohdan tavba qilsang keladi shuncha ne'mat deyapti. Uni aksi ma'nosidan chiqadiki, gunohdan tavba qilmasangiz bu ne'matlar birin-ketin ketaveradi. Inna zunuba tuzilun ni'am. Albatta gunohlar ne'matlarni ketkizadi deyiladi. Vallohu a'lam.